Merhaba, assalamu alaikum hamaga. Uyna qada nima deyman mana bugun. Bugun o'yinda 2 ochko yo'qotdik deb o'ylayman. Yutadigan o'yin o'zida. Mana shu penalti degan vaziyatni ko'rib chiqishimiz kerak baribir. Yigitlar hamma futbolchilar o'zi o'yinini o'ynab bildi. Men boshqa futbolchilarga rahmat aytaman. İki jamoaga ham g'alaba kerak edi. Mana bu 4-chi turimiz baribir qiyin bo'ldi. Qiyin bo'ldi. Nima deyman, Bunyodkor jamoasiga ham yaxshi o'yinchilarga kelgan hammasi. O'zining akademiyadan chiqqan yigitlar ko'pchiligi ham terma jamoamiz a'zolari ham bor. Ular omad tilayman. Jamoa birinchi taymdan ikkinchi taymda juda zo'r o'ynadi, yaxshi hujumkor o'ynadi. Lekin hujumni yakunlash borasida juda ko'p muammolarga uchradi. Sabab nima bo'ldi oxirida? Biz ham Bunyodkorga qarshi o'ynayapmiz. Mar zo'r o'ynadi. Uni ham inobatga olish kerak. Bunyodkor yaxshi jamoa, qanaqa shakllangan jamoa aytaman. Yarmidan ko'pchi terma jamoamiz hozir kandidatlari yaxshi futbolchi, tajribali futbolchilar ham bor. Ular ham qarshilik ko'rsatdi. To'g'ri, yaxshi o'ynadik. Omad kelmadi o'zimga deb o'ylayman. İbrahim Tomivan'ın geleceği ne olur? Yani gelecekte yalnız Kızılkum'da konuşma mümkün mü? Ha, mümkün. Konuşma mümkün. Bunu vakti gösterdi değil mi?